Siz kelmading deb Shavkat so'rayapti. Shunga javob qani deyishyapti. Mana Ulug' bilan o'tiribdi. Hali ham o'shanda nimada gap ketyapti. Nima? Oshga nimaga keldi? Ha. Ha, Baxtini ham chaqirib qo'ydi. Atinglar. Полный hozir обсуждать qilamiz buni. Buni keltiringlar, bor-ku. Sudya bormi? Mana hozir sudyalarga ham aytamiz. Mana Murod, mana shu Murod balig'ini yedi, gap yo'q lekin, братуха, mana. Hop. Eski qadrdonlardan mana ukam bilan bo'ladi, mana hozir bo'ladi. Mansur. Do'sh o'tdi. Do, tuzukmisan? Yaxshi keldingmi? Charchamadingmi?